Erta 11 ayning 14 kuni Koni shahrida to'p to'xtayotgan. Mush xabarda bir angladinglarmi, anglamadinglarmi yo'q, do'stlar. Hamda mush tijoratchi yoki oiladagi do'stlar qolsanglar, erta to'k o'chitgan shon bir tayyorlab qilib qo'ysanglar. Koni shahar Shanghai bozoridagi amsacham do'kondagi mushta mana духа chekkanlarni mushlan 1 metrni 200 250 qo'y sotayotgan духа ni 59 qo'ydan erta bugun endilikqa dushanba, seshanba 4 kun faoliyat qilib berdik. Erta juma kuni kamanglar, erta to'k to'xtayotgan vaqtda shunga shanba, yakshanba kuni tartib kelishni umid qilamiz. Undan boshqa mushta butun xurum chaponlarni mana 59 qo'ydan, ma'nodagi konsertlarni qancha bor? 30 qo'y. 30 qo'y. 29 qo'y. 29 qo'ydan faoliyat qilib. Ana olsa mana Sehrnazning dang'liq markining paltolari, mana men kiyib olgan paltoni shu. Hamda sifatning nacharligini ba'zini tuvalatdik. Malning sal darajani to'liq emas. Kichik cho'nglar sal iljan qog'liq uchun tuvalatdik. Mana fursatni chong tutasizlar. Ba'zi? Ba'zi 139 qo'y gul berib, yurak berib kelganligiga 20 qo'y e'tibor qilamiz, 119 qo'y. Mana shafaq narxi. Mushta bir chambarakliga do'stlarga yo'llab yurakni berib 20 qo'y qilmoqda. Mana ishtonlarimiz bu, mana vila chiqib dang'liq markining ishtonlari 29 qo'y. 200 qo'ydan mana yolg'irib olib ketgan ishtonlar. Son cheklik go'zallar. Buning daraja oz qoldi. Daraja yo'q. Undan boshqa mush do'kondagi barliq kiyim kechaklarni degan demagan to'g'a atlas chikanlimi bas muvofiq qildi faoliyat qilib turibdi qo'shimburliq. Undan boshqa socham o'zi tikkan, o'zi loyilagan mush kiyimnimi ham tuman bad qilib turgan bo'ldi. Amsa erta juma kuni to'kishdi 14 salama ko'rishadi. Shunga aytgan qoldi. Shanba, yakshanba, dushanba, seshanba kelib mush faoliyat qilishni umid qilamiz. Xonma chiroyli ko'ylakni mush yemidan hozir modlayotgan ko'ylakdan loyilab tayyor qilib qolibdi. O'rni Konisha, mushu Guangchang tarafdan kelisizlar, ma qayer tarafdan kelsanglar, yana bo'lmasa, mush Shangang vazirg'o mana Shangang vazirning birinchi do'kon shu Aydan Ay kiyim loylash markazi shu. Hamsa mushakil qarshi olamiz.